Uyda hech kim yo'q. Keling, kiravering. Nima? Hozir boraman. Qanaqasiga? Buni oldingi obyektda ham shunday ishlatuvdik-a? Ey, nimaga ishlamayapsanlar? Og'zingdan chiqqan narxga ko'ndimmi? Ha? Men sizlarga vaziyatni tushuntirdim. 2 kundan keyin uyimga mehmon keladi dedim. Aytdimmi? Yo nima? Vaqtni cho'zib narxingni oshirasanlarmi, ha? Assalomu alaykum. Aka, vaziyat siz o'ylaganchalik emas. Biz uyingizga kelganimizda ayolingiz yolg'iz ekanlar. Uyda hech kim yo'q edi. Keling, kiravering. Unda Ilhom akani kutar ekanmiz. Voy, bemalol kirib ishinglarni qilaveringlar. Keling, ishni Yo'q. boshlayveringlar. Biz kutamiz, Ilhom aka kelishlarini kutamiz. Voy. Tavba qildim.